Monster skuterimiz yangilangan variant keldi. Monster skuterimiz bu tomonlardan akkumulyatori ikkita qo'yiladigan bo'lib keldi. Ikkinchi akkumulyatorga ham bemalol joy bor. Pastda miyani o'rnatadigan joylari plastmassa bo'lardi, temirli qilib kelindi, ancha baquvvat bo'ldi. Motorlari ham ancha baquvvat, ножка si ham o'zgarib, ancha yaxshilanib keldi. Mana, ko'rsangiz bo'ladi. Ножка si ancha baquvvat, keyin bunaqangi tormozlari, жидкость li ancha baquvvat bo'lib kelgan, amortizatorlari ham yumshoq, ancha yaxshilanib keldi bu partiyamiz. Akkumulyatorlari o'sha 60 28li akkumulyator, bitta zaryad bilan 50-60 kilometr hozirgi kunda, yozda 80-90 kilometr bemalol yurib beriladi. Tablolarga keladigan bo'lsak, tablolar электронный, kalitlari, pultlari ikkitadan bo'ladi. Боковой lari hamma yog'i qo'shib beriladi. Telefon подставка larigacha bor. Telefon подставка ni tagida shu telefonni zaryad qilib ketsangiz bo'ladi, shunaqangi kabel qilib ketilgan. Tezlik 25, uchta скорость li bo'ladi. Oldi, orqa tormoz жидкость li bo'ladi. Keyin korzinkasi ham ancha baquvvat bo'lib kelgan. Farasi oldingilarda oddiy fara bo'lib kelgan edi. Bu safar ikki tomondan bunaqangi temirlar qo'yib kelingan, ancha baquvvatlab ishlangan, uncha munchaga sinib ketmaydi. Ballonlari ham ancha yaxshi ishlangan, mana oldi tormozlari ham жидкость li, ancha yaxshi ishlanib kelgan. Hamma dokumentlari bor. Зарядный lari, dokument pedali hamma yog'i bo'ladi komplektda. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, shu pastda nomerdagi bemalol telefon qila olasizlar. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatimiz bor. Nasiya savdoga ham qilib bera olamiz. Uzum nasiya va Open nasiya orqali bo'ladi. Uzum nasiyada plastikda pul aylangan kerak bo'ladi. Open muddatli to'lovda shunaqa rasmiy joy kerak bo'ladi. Bemalol murojaat qila olasizlar. Toshkent, Qo'qon ichi доставка xizmatimiz bepul. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bor. Bemalol pastda nomerlarga telefon qilib, ma'lumot olsang bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda chiroyli qilib beramiz.